Rabbana atina fid dunya hasana. Parvardigor bizlarga dunyoda hasanat bergin, oxiratda ham hasanat bergin, o'zingni azobingdan saqlagin deganingizda biz deganda o'tib ketgan birodaringiz ham bo'ladi shularchi. Duoni qaring. Robbana g'fir lana va li ikhvanina allazina sabaquna. Parvardigor biz gunohimizni mag'firat qilgin va bizdan burun iymon bilan o'tganlarni ham mag'firat qilgin. Sizdan burun necha ming yillardan beri qancha musulmon o'tgan bo'lsa, hammasini haqiga duo qilyapsiz. Qilmaganimiz bir kunda bir mahal qilamiz-a shu duoni. Qilmaganimiz. Har bittamiz avval o'tgan iymon bilan o'tgan kishilarni eslayapmiz. Demak, iymoniy birodarlik bu tirikligi deyilar bo'ladigan aloqamiz. Siz o'tib ketganingizdan ham, siz bilan biz o'tib ketganimizdan keyin ham orqamizda qolgan musulmonlar xuddi shu duoni qiladi. Demak, bu aloqa uzilmaydi. Iymoniy aloqa, iymoniy birodarlikda boshqa bir aloqa bo'lmaydi. Bunday bir afzal aloqa. Mana shu narsani bolalarning qalbiga singdirish kerak bo'ladi. Innamal mu'minuna ikhwa. Albatta mu'minlar aka-uka, do'sti birodardirlar. Falon yurtdagi musulmonlar aka-uka demadi. Falon millatdagi musulmonlar aka-uka demadi. Umuman hamma musulmonlarni aka-uka dedi. Qaysi zamon, qaysi makon, qayerda yashashligidan qat'iy nazar. Endi bu bizi birodarimiz bo'ladi deb turib, xos bir tor doira vakillarini yana o'zingizga birodar deb bilib, boshqalarga nisbatan sovuqroq muomala qilayotgan paytingizda siz yaxshi ish qilmayapsiz. Ya'ni sizga domlangizni shagit emasda ular. Bo'ldi ular, demak, boshqa odamlar. Yoki sizni jamoatingizni a'zosi emasda, ularga boshqacharoq, o'zingizlarga boshqacharoq. Ular deyaptimi? Alloh taolo hamma mu'minlar aka-uka deyapti. Ha bizda bitta shaharda bo'lib olganmiz kerak bo'lsa. Ona domlan shogirdlari, mana domlan shogirdlari, ona jamoat odamlari, mana jamoat odamlari. Ko'zimizni katta ochaylik. Alloh taolo mu'minlar aka-uka deganda mutloq aytdi. La ilaha illalloh dedimi? Musulmonmi? Seni akang ukangdek bo'lish kerak. Astag'fir billah. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ اَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ اِخْوَانًا Ve barchangiz dedi Allah Ta'ala, Allah'ın arkanıge, Kur'an'ge bağlanıyız ve bölünmeniz. Bu ayı biz ayetken nasıl Müslümanları böyle yaptı. Yani hamısı Kur'an'da hadisli dava kıladı. Lekin böyle uğradı. Qur'on aytibdi. Bizga Qur'onni mahkam ushla, bo'linma. Hamda Allohning sizlarga bergan ne'matini eslang. Bir-biringizga dushman bo'lgan paytlaringizda dillaringizni oshno qilib qo'ydi-yu, sizlar uning ne'mati sabab birodarlarga aylandingiz. Islomiy iymoniy birodarlikni bolalarning qalbiga joylashni kerak. Bolam mana shu la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deganki odam seni xuddi akang ukangdaqa senga yaqin odam. Ularga qalbingda rahim shafqat bo'lsin. Shunda Alloh seni rahmatiga oladi.